inson huquqlarini himoya qilish bilan shug'ullanuvchi nufuzli Human Rights Watch tashkilotining Yevropa va Markaziy Osiyo bo'limi direktori Huy Williamson ayni vaqtda Toshkentda. Bugun biz janob Williamson bilan O'zbekistondagi mavjud inson huquqlari holati va bo'layotgan o'zgarishlar hamda kamchiliklar to'g'risida suhbatlashamiz. Mr. Williamson, let's begin. Janob Williamson, keling suhbatimizni umumiy savoldan boshlasak. Mamlakatni asosan chetdan kuzatuvchi xorijlik ekspert sifatida siz o'tgan 3 yil ichida O'zbekistonda inson huquqlariga doir biror arzirli o'zgarishni payqadingizmi? Thank you so much for asking me to do an interview with you. There's been Meni suhbatga taklif qilganingiz uchun rahmat. Oxirgi 3 yil ichida O'zbekistonda katta o'zgarishlar yuz berdi. Men bu mamlakatga ilk bor 2014-yilda kelganman va o'sha davrga qiyoslaganda o'zgarish ancha katta. Shavkat Mirziyoyev 2016-yilda hokimiyatga kelganidan buyon jiddiy o'zgarishlar bo'ldi. Ochiqlik nisbatan ta'minlandi, odamlar fikrini ochiq bildira boshladi. Nodavlat tashkilotlar biroz erkin harakat qilishga erishdi. Albatta, muammolar hali juda ko'p, lekin O'zbekiston hozir yangi prezident kelgan yangi mamlakatdir. Ammo siz o'tgan dekabrdagi maqolangizda O'zbekistonda hali ham avtoritar boshqaruv saqlanib qolmoqda deb yozgan edingiz. Bu bilan nimani aytishni istagansiz? Exactly. That's the core problem that's still in Uzbekistan because there's still a very authoritarian government. That means Chindan ham avtoritar hukumatning saqlanib qolayotgani O'zbekistondagi muammolarning ildizidir. Bu hukumat faqat prezident Mirziyoyev qo'lida ekani, mamlakat asl ko'rinishdagi demokratiya mavjud emasligini anglatadi. Buni o'tgan saylovlarda ham ko'rdik. Kuzatuvchi guruhlar saylovlarni erkin va adolatli o'tmaganini ta'kidladilar. Bundan tashqari O'zbekistonda qudratli xavfsizlik tizimi ham saqlanib qolmoqda. Oddiy odamlar qo'lida esa yetarli qudrat yo'q. Ular o'z huquqlarini ochiq talab qilish imkoniga ega emas. Masalan, odamlar gazetada to'g'ridan-to'g'ri prezidentni tanqid qiluvchi maqola yoza olmaydi. Ular o'zlarining mustaqil nodavlat guruhlarini tuza olmaydi. Tanqid qila olmaydi yoki ko'chada norozilik namoyishi uyushtira olmaydi. Hamon bunday narsalar O'zbekistonda rasman imkonsizligicha qolmoqda. Erkin fikrni osonlik bilan bostira oladigan avtoritar boshqaruv mavjud deganimda shuni nazarda tutganman. Shavkat Mirziyoyev qudratga kelganidan so'ng majburiy mehnat, ayniqsa bolalar mehnati sezilarli cheklangani aytiladi. Bu fikrga qo'shilasizmi? Certainly, I mean the child labor was a significant problem. Until a few years ago, there's almost no. Albatta, bolalar mehnati bir necha yil avval O'zbekistonning jiddiy muammosi edi. Hozir u deyarli qolmadi. Prezident Mirziyoyev 2017-yilda BMTda majburiy mehnatga chek qo'yishimiz zarur deganidan beri paxta dalalarida odam kam qoldi. Oldin o'qituvchilar, talabalar paxtaga majburan chiqarilgan bo'lsa, bu holat hozir chindan to'xtadi. Ammo Cotton Campaign harakatining tekshiruvlari shuni ko'rsatmoqdaki, hatto o'tgan 2019-yilda ham favqulodda xizmatlar hamda banklar kabi xususiy kompaniyalarning 10 minglab xodimlari paxta dalasiga majburan chiqarilgan. Bu masalada mamlakatda muammolar ko'pligicha qolmoqda. So it's still a problem in many parts of the country. How do you appraise the current situation regarding media? Matbuot va so'z erkinligi bilan bog'liq mavjud holatni qanday baholaysiz? O'tgan 3 yildagi o'zgarishlar O'zbekistonda ochiq demokratiya shakllanayotganidan darakmi yoki aksincha? Open democracy has been formed in Uzbekistan. Human Rights Watch did a report a couple of years ago about media freedom in Uzbekistan and we said that while that there are new openings and new opportunities, the landscape for media has changed significantly. There are more new Human Rights Watch bundan 2 yilcha oldin O'zbekistondagi matbuot erkinligi bo'yicha hisobot tayyorlagan edi. Unda biz ochiqlik, matbuot uchun imkoniyatlar keskin o'zgargani, yangi saytlar dunyoga kelgani, ijtimoiy tarmoq rivojlangani, ko'plab faol blogerlar paydo bo'lgani haqida yozgan edik. Boshqa tomondan esa senzura keng tarqalgancha qolmoqda. Ko'plab gazetalar nimani yozish borasida o'zini senzura qilmoqda. Jurnalistlar esa o'zini bosim ostida his qilmoqda. Ular nozik mavzularda yoza olmaydi, siyosiy masalalarni ko'tara olmaydi. Bosh vazir yoki prezidentni ochiq savolga tuta olmaydi.
Jurnalistlar xatlab o'ta olmaydigan qizil chiziqlar hanuz katta muammo. Lekin matbuot ham jonlangan. Oxirgi bir necha kun ichida jurnalistlar bizning ortimizdan yurganda buni ko'rdik. Vaziyat o'zgarmoqda. Ijobiy jihat shundaki, Human Rights Watch, BBC va Amerika ovozi kabi tanqid qila oluvchi veb-saytlar ko'paygan. O'zbekistonliklar bunday saytlar orqali xalqaro xabarlarni o'qiy olayotgani ijobiy holat. Positive piece of news is more websites are available now. Critical websites like Human Rights Watch, like the BBC, like Voice of America are more open now to ordinary Uzbek citizens to look at international news, and that's a good thing. Human Rights Watch's World Report 2020 status that LGBT community in Uzbekistan. Human Rights Watchning World Report 2020 hisobotida LGBT hamjamiyat vakillari O'zbekistonda xavf ostida yashayotgani ta'kidlanadi. Bundan tashqari geylarni jazolashni ko'zda tutuvchi rasmiy modda ham mavjud. Bir vaqtning o'zida o'zbek jamiyati LGBT hamjamiyatga nisbatan o'ta betoqat. Bunday vaziyatni yumshatish uchun O'zbekiston hukumatiga nimalarni tavsiya qilgan bo'lardingiz? I mean, Uzbekistan is one of the few countries in Asia where it is banned to have an LGBT relationship. That is completely wrong. The government should should change that law and it should be legal. O'zbekiston LGBT munosabatlar taqiqlangan Osiyodagi kam sonli mamlakatligicha qolmoqda. Bu mutlaqo noto'g'ri. Hukumat qonunga o'zgartirish kiritishi va erkaklar ham ayollar ham gay munosabatda bo'la olishi qonuniylashtirilishi lozim. Biroq biz bu O'zbekistonda juda nozik mavzu ekanini tushunamiz. Balki odamlarning munosabati o'zgarishi uchun biroz vaqt kerakdir. Biz bu muammoga hukumat e'tiborini qarata olishimiz muhim. Shu sababdan ham uni o'z hisobotimizga kiritganmiz. O'zbekiston geylar toqatli bo'lgan muhit yaratish yo'lida tez orada bu muammoni hal qilish zarur deb o'ylaymiz. Chunki hozir mamlakatda gey bo'lish juda qiyin. Yashirinib yurishga, o'zingni gey emasdek tutishga majbur bo'lasan. Bu esa qabul qilib bo'lmas holat. O'zbekiston ochiq, toqatli jamiyatga aylanishni istamoqda. Bu kabi qonunlar esa bunday intilishga mos kelmaydi. Uzbekistan wants to be an open society, an accepting society, a tolerant society. So having that sort of law does not fit with that aspiration. To what extent is Ayni vaqtda O'zbekistonda diniy erkinlik qanchalik kafolatlangan yoki poymol etilgan? It's a serious issue, religious freedom in Uzbekistan. There has been some progress. The special Diniy erkinlik masalasi O'zbekistonda jiddiy mavzu. Biroz ijobiy o'zgarishlar ham bo'ldi. BMTning diniy erkinlik bo'yicha maxsus eksperti bir necha yil avval mamlakatga kelgan edi. Hukumat esa uni xush qarshi oldi. Hukumat uning tavsiyalari asosida yo'l xaritasi ishlab chiqdi. Bu juda muhim qadam bo'ldi. Biroq O'zbekistonda hozir ham diniy qarashlari islomning keng qabul qilingan ko'rinishidan o'zgacha bo'lgan minglab insonlar qamoqxonada saqlanmoqda. Yana ko'plab insonlar shunday qarashi tufayli qora ro'yxatda qolmoqda. Ish topa olmayapti va boshqa cheklovlarga uchramoqda. Bizningcha hukumat xavfsizlik va ekstremizm masalasini odamlarning diniy erkinlik huquqlari bilan chalkashtirib yubormoqda. Hukumat bu ikki masalada kerakli muvozanat nuqtasini topa olishi zarur. Hukumat ekstremizmga yopishib olgan. Aslida esa bunday xavf yuqori emas. Oddiy odamlar dindor bo'lishi, e'tiqodiga amal qilishi mumkin. Ammo bu ular ekstremist degani emas. Shuningdek, O'zbekistonda boshqa dinlar ham muhim. O'zbekiston diniy jihatdan toqatli mamlakat ekanini bilamiz. Nasroniylik, yahudiylik erkinroq bo'lishi kerak. Kichik cherkovlar muammosi hal qilinishi zarur. Umuman olganda, O'zbekiston diniy erkinlik masalasida ijobiy qadamlarni tashladi. Lekin to'liq erkinlik ta'minlangunga qadar hali uzoq yo'l bor. The country has made some good steps forward, but there's quite a long way to go, really, on religious freedom.